Ayni kunlarda respublikamizning barcha tuman va shaharlarida yoshlar o'rtasida eng ommabop loyihalardan biri yosh kitobxon tanlovining mahalliy bosqichlari o'tkazildi. Xususan Jizzax viloyati Zarbdor tumanida o'tgan tanlovning tuman bosqichi chinakam ma'noda kitobsevarlar bayramiga aylandi. Jizzax viloyati Zarbdor tumani axborot kutubxona markazi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va raqamlashtirish bo'limi boshlig'i yosh kitobxon tanlovi hay'ati a'zosi Musayeva Ozoda Xoliqulovna bilan biz telefon orqali bog'langanmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat. O'zingizni ham. Rahmat. Mana Zarbdor tuman yoshlari ushbu tanlovda qanchalik faol ishtirok etishdi, jarayonlar qanday kechdi, shaffoflik nuqtai nazaridan nimalarga ahamiyat berildi? Shular haqida to'xtalib o'tsangiz dastlab. Avvalambor Yoshlar radio kanalida muloqotda bo'lgandan biz ham xursandmiz. Zarbdor tumani yoshlar ushbu tanlovda juda yuqori faollik ko'rsatdi. Tanlov jarayonlari qizg'in, mazmunli va jonli muhitda o'tdi. Shaxsan bu tanlovda o'zim ham hay'at raisi bo'lib ishtirok etdim. Har bir ishtirokchi o'z bilimi, mutolaa madaniyati va fikrlash salohiyatini namoyon etishga intildi. Shaffoflik nuqtai nazaridan baholash mezonlariga qat'iy amal qilindi. Hakamlar hay'ati xolislik va adolat tamoyillarini ustuvor deb bildiradi. Juda ham yaxshi. Demak, tanlov jami nechta ishtirokchi tanlovda qatnashdi? Shu haqida ma'lumot bering. Ushbu tanlovda jami 25 nafar ishtirokchi qatnashdi. Ular turli yosh toifalarda o'z bilimlarini sinovdan o'tkazdilar. Ishtirokchilarning bilim va malakalariga shaxsan ijobiy baho beraman. Yoshlar o'qigan kitoblarni tahlil qila olishi, mazmunni anglab, mustaqil fikr bildirishi bilan hammamizni quvontirdi. Ularning bilim va malakalariga o'zingiz shaxsan qanday baho berasiz? Tanlov g'oliblari safidan eng faol, bilimli va ijodkor yosh kitobxonlar joy oldi. Ular barcha shartlarni muvaffaqiyatli bajarib, hakamlar e'tirofiga sazovor bo'ldilar. Xullas, yoshlarning bilimiga qoniqdik. Ularning kitobga bo'lgan mehr, muhabbati bizni quvontirdi. Hozirda yana bir savol bilan murojaat etaman. Bu tanlovda ishtirok etayotgan yoshlarga qaysi asarlarni mutolaa qilishlari kerakligi aytilganmidi? Savollar doirasida qaysi asarlardan foydalaniladi? Shu haqida ham bir yordam tariqasida aytilganmi yoshlarga? Albatta aytilgan. Qanday kitoblar bo'yicha mutolaa qilishlari, qanday kitoblardan o'qib foydalanishlari oldin aytilgan edi. Demak, asarlar aniq. Qaysi asarlardan savollar tushishi. G'oliblar safidan kimlar joy oldi? G'oliblar safidan asosan ushbu tanlovda 25 nafar o'quvchilar ishtirok etdi. Birinchi 10-14 yoshgacha 3 toifada bo'ldida. Bu kitobxonlik loyihasi 10-14 yoshgacha toifasi bo'lgan birinchi o'rinni Abduvali va Diyora 71 ball bilan, 15-19 yosh toifasi bo'yicha bo'lgan birinchi o'rinni Malik va Marjona 75 ball bilan, 20-30 yoshgacha bo'lgan yoshdagi birinchi o'rinni Hasanov Ismoil 69 ball bilan egalladi. Juda ham yaxshi. Mana keyingi bosqichga ular yo'llanma olishdi, to'g'rimi? Shunday. Ular belgilangan tartibda taqdirlanadi. Shuningdek, ular o'qiyotgan ilm dargohlari yoki ishxonalari ham moddiy ma'naviy jihatdan e'tirof etsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Nima deysiz bu fikrga? Albatta shunday. G'oliblarga qimmatbaho yaxshi kitoblar, diplomlar bilan taqdirlandi. Hay'at a'zosi sifatida yosh kitobxonlarga qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Ular bellashuvlarda nimalarga ko'proq ahamiyat qaratishlari kerak? Chunki mana hamma yoshlar ham mutolaa qilgan taqdirlarida ma'lum bir asarlarni yoddan chiqarib qo'yishlari mumkin. O'sha savollar berilganda hayajondan, to'g'rimi? Men asosan bu borada radio muxlislariga o'qish uchun, barcha kitobxonlarga o'qish uchun Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar asarini, Chingiz Aytmatovning Ona zamin asarlarini, shuningdek zamonaviy yoshlar uchun ruhiy tarbiya beruvchi barcha kitoblarni tavsiya etgan bo'lardim. Yosh kitobxonlarga va barcha radio tinglovchilarga mening tilaklarim: kitobni hayot yo'ldoshiga aylantiring. Mutolaadan hech qachon uzilmang. Zero kitob insonni ma'nan boyitadi, fikrni charxlaydi va kelajakka
ishonch bilan qadam qo'yishga yordam beradi degan bo'lardim. Yosh kitobxonlarga va radio tinglovchilarga tilaklaringiz, marhamat. Hozir maylimi shu o'rinda bir 4 qator she'r aytib o'tsam? Albatta. Ko'paytiring savobingiz salomlar bor kitoblarda. Islom uchun Alloh aytgan kalomlar bor kitoblarda. Nodon aytur kitoblarni faqatgina olim o'qir, olim bo'lib tug'ilmagan odamlar bor kitoblarda. Bilol yig'lar azon aytib, firavnlar zalolatda, layinlarga do'st tutingan zolimlar bor kitoblarda. Alisherning navolarin, Umar Xayyom g'avolarin Robbim o'zi ato qilgan qalamlar bor kitoblarda. Meni kitobxonlarga tilaklarim ko'proq kitob o'qing. Chunki kitob o'qigan inson hayotga bo'lgan ishonch ortadi. Kitob o'qigan insonning insonlar orasida muloqoti chiroyli bo'ladi. Kitob o'qigan inson ma'naviy jihatdan ham boy inson hisoblanadi. Shuning uchun ko'proq kitob o'qing. Rahmat sizga vaqt ajratganingiz uchun, taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun, ishtirokingiz uchun bugungi loyihamizda tashakkurimizni izhor etamiz. Aziz tinglovchilar, eslatib o'taman, siz Jizzax viloyati Zarbdor tumani axborot kutubxona markazi, axborot kommunikatsiya texnologiyalari va raqamlashtirish bo'limi boshlig'i, yosh kitobxon tanlovi hay'at a'zosi Musayeva Ozoda Xoliqulova bilan bo'lgan suhbatimizni tingladingiz.